Hammaga assalomu alaykum. CGM kreativ kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Shahriyor. Yangi darsimizda sizlar bilan ko'rishib turganimdan bog'oyatda xursandman. Xo'p, demak, bugungi darsimizda, ya'ni 4-darsimizda sizlar bilan urib praktikaga o'tamiz. Praktikada 1-darsimizda, u praktika 1-imizda vizitka yasashni o'rganamiz. Demak, vizitka yasashda nimalar ishlatiladi, qanday ishlatiladi, umuman sizlarga formulasini o'rgataman. Shundan keyin sizlar o'zlaringiz bemalol o'zlaringiz xohlagandek vizitkani yasashni o'rganasizlar. Bu bilan faqat vizitka emas-u, shubhaxona instrumentlarini ham, qanaqa qilib ishlash usullarini ham o'rganib olasizlar. Demak, o'zim o'rganishimda mana bunaqa o'zi programma deylik, Photoshop, shu grafikaga yoki boshqa sohalarni bilmadim, aynan men o'zim o'rgangan grafika sohasida o'rganishni ikki xil usuli bor. Birinchisi, polni programmani o'rganib chiqasiz, ya'ni har bitta instrument nima vazifani bajaradi, har bitta instrumentda qanaqa vazifasi bor, buni ishlatsangiz nima hodisa bo'ladi, nima bo'ladi, qaysi effekt nima uchun, qanday effekt paydo bo'ladi, ishlatganingizdan so'ng qaysi instrumentni ishlatsangiz qanaqa natijaga olib keladi. Mana shunday barchasini o'rganib bo'lganingizdan keyin praktikaga o'tasiz. Bu birinchi uslub edi. Men o'zim shunaqa uslub orqali o'rganganman. Buni o'rganishi bitta minus tomoni bor, ya'ni siz esingizdan chiqib qolishi mumkin. Ya'ni bu programmada instrumentlar juda ham ko'p. Instrumentlar juda ham ko'p bo'lgandan keyin buncha ma'lumotni saqlab qolish qiyin bo'ladi. Bu uchun faqatgina bloknotingiz bo'lsa, deylik bitta bloknot oldingiz. Men o'zim shunaqa qilib o'rganganman, bloknotimga yozib borganman, har bitta instrument haqida ma'lumot yozib, uni yodlaganman. Shunaqa qilib o'rganganman, keyin esa praktikaga o'tasiz. Bu hammani ham sabr yetmaydi bunga, chunki zerikib qoladiganlar bor, kerak emas deb yuboradiganlar bor. Bu shunaqa usul, qiyin usul. Ikkinchi usuli bu boshidagi ozgina narsa o'rgatiladi. Deylik instrumentlarni sarakalar ozgina ishlash usuli o'rgatilgandan keyin, aknolar bilan ishlash xuddi oldingi darslarimizda o'rgatganimdek o'rgatilgandan so'ng уже darrov praktikaga o'tib ketadi. Bundan oldin men onlayn kurs o'tdim, dars o'tganimda Photoshop bo'yicha dars o'tdim. Bu darsimizda aynan birinchi uslubni qo'lladim men. Ya'ni hamma instrumentlarni o'rgatib chiqib, keyin praktikaga o'tdim. Ungacha esa bolalar zerikib qoldi. Shu uchun endi sizlar ham zerikib qolmanglar degan maqsadda уже praktikaga o'tamiz. Praktikaga o'tamiz. Sizlarga ikkita sayt bor, o'sha ikkita saytni ko'rsataman. Vdakhnoveniye olish uchun, ya'ni ideyalarni olish uchun. Qisqaroq qilib aytganda ideyalarni o'g'irlash uchun. Bu soha shunaqa, hamma bir-biridan o'g'irlaydi, sal o'zgartirib, mana shunday qilib rivojlanib boraveradi. Mana shu o'rganishingizda, deylik bu Photoshop faqatgina instrument. Siz miyangizni ham ideyalardan to'ldirishingiz kerak. Deylik vizitka yasamoqchi bo'lsangiz ham oddiy u qanaqa qilib yasaysiz hozir darrov tushib qolsa, umuman hech narsa, miya qozonda hech narsa yo'q. Qozonda hech narsa bo'lgandan keyin ovqat pishira olmaysiz. Ovqat yaxshi chiqishi uchun masalliqlarni ko'paytirish kerak. Xuddi shunday miyani o'ng tomonini, ya'ni ideya, fantaziyalarni to'ldirish uchun ko'proq tomosha qilish kerak, ko'rish kerak, o'rganish kerak, izlanish kerak. Xuddi shu uchun pastaga saytlarni hozir ko'rsataman, qanaqa foydalanish kerak, qanaqa qilib ideyalarni olish kerakligi haqida ma'lumotlar berib o'taman. Siz bemalol ularni olib, o'rganib, o'zingiz sohangizda, o'zingiz mana shu ishingizda qo'llashingiz mumkin. Bu juda ham oson, prosta ko'rib o'rganasiz. Vaqtingiz befoyda, foydasiz narsalarga sarflagandan ko'ra, deylik videolar ko'rib, TikToklarda yoki qanaqadir joylarda, TikTokda o'tirsangiz ham yaxshi, foydali narsa ko'rsangiz, vaqtingiz befoyda o'tadigan bo'lsa, kerak emas. Vaqtingiz foydasiz yo'qotmaslik uchun mana shunday narsalar, ideyalarni ko'rib, professionallarning ichini ko'rib, vdakhnoveniye olib, motivatsiya olib, yana o'zingizni harakat qilib ko'rsangiz bo'ladi. Keyinroq esa masalaga, xudo xolasa, klientlarni topish, qanaqa qilib topish kerak, qanaqa ular bilan gaplashish kerak, qanaqa qilib yeb qo'ymaslik kerak, qanaqa qilib sizni uxlatib ketmasliklari to'g'risida uni ham ko'rsatib o'taman. Chunki O'zbekiston bilan siz ishlayapsizmi, kelajakda mana shu soha Photoshop o'rganyapsiz, shundan zakazlar olib ishlamoqchisiz. Hozirgi kunda YouTube'larda YouTube blogerlar ko'payib boryapti. Ularni ko'pchiligi ham misol uchun Photoshop'da yaxshi ishlay bilmaydi. Siz portfolio qo'ysangiz, portfolio yig'sangiz, sizga zakaz berish mumkin. Har bitta mana shu YouTube'dagi videomni zinachog'i uchun deydi, deylik, senga deydi 100 ming so'm beraman, yoki sizga aytadi, menga qilib bergin, mana shu har bitta videomni zinachog'imdan qilib bergin deydi. Men qilib bera olmayman, men qila olmayman, sen qilib bergin deydi. Nechi puldan qilib berasan desa, mana shuna narxini qo'yish va uni u bilan qanaqa ishlash kerak, pulini qachon olish kerak. Mana shu narsalar haqida ham adilni video chiqaraman, chunki ancha yildan beri ishlayman, juda ham ko'p marta uxlatib ketishdi.
İlacı var ki Özbekistan işleyemsi mi? Narxını yerge urup şu pul vermese de şu pul vermese lakin Gollywood ne kaç sırasında haklaşadı. Bunun ilacı yok. Şu çünkü sizlere adilini düşünüyorum. Klientler bile kaplaşıp boyutuyum. Allah olası bir de adilini video kılaman. Demek birinci saytımız bu Behance deyildi. Ağzımı açamam. Behance.com videonun tagi de videonun opisaniyasi de silkani qoldiraman. Yani bu saytga silkat bo'ladi. Bemalol kirib o'rganib chiqasizlar. Demak, birinchi darsimiz hozirgi darsimizda vizitka sayti sizlar bilan Behance'da ishlashchi. Okay. Davom. Kameramni ochib turaman. Ochdi, bo'ldi. Mana bu Behance sayti keldik mana. Behance sayti mana shunaqa ko'rinishdagi. Bu yerda ham dizaynerlar o'zlari ishlarini qo'yib borishadi deylik mana. Bu 3D grafikada qilingan mana o'sha vizitkalarga biz hozir qilishimiz kerak bo'lgan ishlardan bittasi mana. Hop, instrumentlari ham turibdi. Hop, mana bu yerdan biz vizitka qidirishimiz kerak. Demak, mana bu yerda o'tamiz, translate.google.com ga kiramiz. Vizitka deb yozamiz. Business card bo'lar ekan. Inglizchasiga business card deb qo'yib beramiz. Bu yerda iloji bor, ingliz tilida qidirasiz, hamma narsa ingliz tilida bu yerda. Chet elliklar yo'q, Yevropa. Mana bu yerda mana bu so'zlari ruscha bo'lgan bo'lsa ham, lekin aslida bu saytda hamma inglizlar, butun Yevropadan o'tirishadi, o'zbeklar yo'q. Ruslar ham kam. Ruslar ham ingliz tilidan foydalanadi. Deylik mana, logotip, vizitka. Mana logotipi, ism, familiya, Instagram, mail, telefon nomeri bo'ldi. Interior design. Vizitka pechat bo'lgandan so'ng, mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana bunaqa ko'rinishda chiqadi. Nu, birinchi o'rinda siz vizitka tayyorlayotganingizda, siz kimga tayyorlayotganingizni birinchi so'raysiz, kim qanaqa odam bu, nima ish bilan shug'ullanadi? Deylik, meditsina sohasida kerak bo'lsa, ya'ni doktor bo'lsa, vrach, unga vizitka kerak. Nu, shunaqa stilda qilib berasiz. Stomatolog bo'lsa, tish rasmini qo'yib, shunga o'xshagan tayyorlab ketaverasiz. Kompaniyani o'zi nimasi? Mana shunga o'xshagan vizitkalarni sizlar bilan bugun tayyorlashni o'rganamiz. Bu birinchi sayt edi. Ya'ni mana buni o'chiramiz-da-yu, lutchiga o'tamiz, eng zo'r ishlarni ko'ramiz hozir. Photoshopga o'tamiz. Photoshop. Instagram. Eng zo'r ishlardan bittasi. Bu chizilgan, hammasi har xil mana. Photoshopdagi ishlar. Mana bu yaxshi chiqqan ekan. Mrachna stilda qilingan, menimcha bu kunduz olingan bo'lishi kerak. Ma'lum bir instrumentlar bilan kechqurun ne effektini bergan. Bu ham xuddi mana ko'rasizlar, mana bu yerda quyosh chiqib turibdi, kunduz olingan rasm. Kechqurunga o'xshatib qo'yilgan. Bu ham kunduz olingan, prosta ana bu osmonni o'zgartirib, oyni qo'yib qo'ygan. Chunki kechqurun bunchalik darajada yorug' bo'lmaydi, unaqa yorug' tushishi mumkin emas. Unaqa bir xil unaqa reski soyalar hech qayerda yo'q. Nega ataga yaxshi chiqqan? Chernobilga o'xshaydi. Demak, boralikcha mana o'roq bo'lsa kerak. Ha, mana aytdim-ku, kunduz olingan. Kechqurun effekt berdi. Mana shunga o'xshagan mana shu saytga kirasizlar-da, bemalol mana ideyalarni olib, qanaqa nimalar qilish kerak. Namnaqa, bu endi izometrik scena deydi. Izometrikchiskaya scena, buni 3D-da qilasizlar baribir. Chunki Photoshopda menimcha uni realni bo'lsa kerak, chunki 3D-da qilinganing bilinib turibdi. O'sha 3D programmani o'rganishingiz kerak. Hali xudo xohlasa, uni ham o'rganamiz. Bu bo'yicha ham darsga chiqarishga harakat qilaman. Qani videosi bor? Yo'q, ekan bu hamma 3D-da qilingan. Photoshop'da qilish iloji, postda barovatga qilishingiz mumkin. Demak, birinchi saytimiz mana shu. Behance.
İkinci saytımız freepik.com. Freepik'ga kiramiz mana. Bu yerda ham xuddi shunday foto spezi vektorlar ham bor. Endi bu asosiy 2D narsalar uchun. Buni u boyagi saytdan plus tomoni, bundan prosta buni olasiz-da, mana deylik nima bu proyekt. Oldiz mana yerda download qilsangiz, buni proyektdan skechat qilasiz. Mablag'ni o'zgartirishingiz mumkin, hamma narsani o'zgartirib tashlashingiz mumkin. Tayyor rasm emas, proyektdan olasiz. Bu sayt Freepik sayti, bu saytda Photoshop i vektor, ya'ni vektorni izobrajeniya, Adobe Illustrator tegishli bo'lgan narsalar bor. Buni bemalol skechat qilib, xohlaganingizda o'zgartirasiz, xohlaganingizda o'z ishlatasiz. Agarda bu yerda yana menda hozir premium account, ya'ni mana bu yerda bu zanchoq ko'rib turibsizlar. Har oy pul to'lab men premium account sotib olganman. Mana bu narsalarni men bemalol skechat qilishim mumkin, ya'ni mana bunaqa zanchoqga bor mana. I mana bu yerdagi premium deymiz. Faqatgina premiumlarni ko'rsatadi mana. Tolka premiumlar i mana shu yerda yani agar siz pul to'lamasangiz sotib ola olmaysiz. Lekin bitta plus tomoni, pul to'laganingizdan keyin mana shu premium accountga o'tganingizdan so'ng mana buni olishingiz mumkin, skechat qilishingiz mumkin. Bu yerda hozir boramiz. Открыть EPS. Открыть. Mana buni skechat qilganingizdan so'ng buni men sotib oldim. Demak mana mana bu yerda o'sha vizitkamizni olib, prosta logotipini uni qo'yasiz, ismini yozasiz, veb-saytini yozasiz, hamda telefon nomer, mail, lokatsiya, veb-saytlarini yozib qoldirib, ya'ni QR kodini qo'yib, ism familiyasini yozsangiz, uni tayyor vizitka bo'ladi. Ya'ni siz bon oldan yasab o'tirish shart emas, mana bu yerda mana tiqilib yotibdi vizitkalar, million xil turlari bor. Xohlaganingizni olib ishlatishingiz mumkin. Bitta plusi premium bo'lsangiz, litsenziya sizga tegishli bo'ladi. Mana Adobe Illustrator programmasi ochdi buni. Mana screen birini ochamiz, mana. Adobe Illustrator programmasida mana tayyor mana proyekt turibdi mana. Xohlaganingizdek o'zgartirasiz mana. Your logoni qani ana bosamiz. Group bu tayyor tekst qilib tekst emas bu. Buni уже gatoy nima qilib qo'yibdi. O'zgartir bilmaydigan qilib, prosta o'zingiz saytingizni qo'yasiz. Tekst bo'lsamiz mana your website. CGM creative. Mana. Уже o'zgardi. Mana bu yerda o'zingiz logotipingizni qo'yib, mana shunday qilib, ana bu yer QR kodini qo'yib, bu bemalol уже tayyor vizitka qilishingiz mumkin. Bitta plusi bu yerda ko'pchilik ana bilmaydi. O'zbekistondan agar zakaz oladigan bo'lsangiz, bunda yoz yo'q ekan. Men hozir boshqa sketchat qilaman. Buni sketchat qilganingizdan so'ng, buni sketchat qilganingizda aynan premium account bo'lsangiz, sketchat qilganingizdan so'ng sizga litsenziyasi bilan beradi. Ya'ni bu mahsulot, mana bu rasm, mana bu proyekt 100% sizga tegishli bo'lgan bo'ladi, chunki siz pulni to'layapsiz. Manda bir vaqt shunaqa ish chiqib qoldi, zakaz bo'ldi mana. Litsenziya premium deyapti. Mana shuni olib Translate Google ga tashlaymiz. Важное замечание. Эта лицензия применяется только в том случае, если вы загрузили этот контент как подписанный или премиум пользователь. Если вы не подписанный пользователь и бесплатный, то вы обязаны соблюдать условия лицензии описания сопроводительным. Яны айтмоқчики, агар сиз премиум сотып алган болсаңыз, менге окшоп, бу лицензия ишлейт. Яны лицензия ишлейт. Вы можете загрузить своего профиля на Freepik, профессиональную лицензию с указанием вашего права и использования этого контента в качестве премиум пользователя. Yani siz премиум пользователь болгандан кийин, аны мана шу нерсе скачат кылганыз сизге тегишли болду. Вам не разрешено деп мана. Сублицензия перепродажа или аренда. Yani siz кайтып сайтларга коюп, муну сатышка хакыңыз жок. Выключите в любой онлайн или офлайн архив или базу данных. Онлайн или офлайн базаларга ташыса болмайт деп. Полный условия лицензии описаны в разделе 7 и 8 документа Freepik. Freepik, yani өзүн сайтына өзү кирасыз. Вы можете свободно использовать это изображение как для личных, так и для коммерческих проектов, для его модификации,
в шаблоне веб-сайта или презентации или приложения или как часть вашего дизайна. Яни өз мәхсул сыфатыда барышында файдаланышыңыз мүмкін. Веб-сайтыңызда, презентацияда или приложениеда. Как часть вашего дизайна, сіз өз дизайныңыз сыфатыда. Как для личных, так и для коммерческих проектлерде ишлетсеңиз болот депти. Демак, сатып алганыңыздан соң, мына премиумда сіз сатып алыңыз буны. Буны лекин мына бозы Freepik'ni o'ziga qaytib yuklab sotishga haqqiz yo'qdi. Mana shu narsani aytibdi. Mana bir vaqt bir zakaz chiqqan edi, bitta logotip qilib bering degan edi. Logotip men sotib olingan-ku. Logotipni mana shu yerdan olib turib, o'zgartirish kiritib, unga qilib bersam, menga yozmagandi, aka deydi. Biz ham unaqa internetdan tayyorini skachat qilib, o'zgartirib bilamiz deb menga nima qilgandi-da. Tipa sen prosta internetda skachat qilganini o'zgartiribsan deganda gapirgandi. Men yo'q. U payda o'zi tushuntirish foydasi yo'qda unaqa klientlarga, chunki miya ishlamaydi. Men buni sotib olganman, tushunyapsizlarmi? Xuddi mana siz zakazchiksiz, menga keldingiz. Menga vizitka qilib berdingiz. Men sizga vizitka qilib berdim. Uni pulini to'ladingizmi? U sizniki bo'ladi, mahsulot sizniki bo'ldi. Xuddi shunday, bu yerdan men sotib oldim. Mahsulot meniki. Bu yerda o'zmaslarga o'qib berdim, qayerda ishlatish mumkin emas. Preparadaja. Men bu saytlarni o'zi preparadaja qilib bilmaysiz. Ну, заказ алып кылабыз, болу, мисалы үчүн. Машина нерселери бар да, шуңга окшоган, иш клиенттер менен иштеш, заказларды алыш ва шуңга окшоган кайдаларды силерге кийин аттенин башка видеодо түшүндүрөм. Демек, силер менен баштадык. Бизнес карт деп атабыз. Мына чыкты. Бу жерде факат идея алышыңыз мүмкүн, жок проектин өзүн скетчат кылышыңыз мүмкүн. Биринчи орунда визитка заказ келгенбизде, өзүбүз Өзбекстанда заказ келсе сизге, улар умуман көп нерсени билмейди. Biladiganlar kelib qolsa yaxshi, bilmaydigan kelsa mana keldi aka, vizitka kerak edi. Xo'p, qanaqa vizitka kerak desa, shu oddiy RDM qilib yuribsizlar deydi. Xo'p, razmeri qanaqa bo'lsa, men bilmayman, o'zingiz bilasiz aka, o'zingiz yaxshi mutaxassissiz deydi. Shu uchun bilib qo'yish kerak, vizitka razmerlari har xillar bo'lsa, prosta Google'ga vizitka razmer deb poisk bersangiz, mana chiqadi сразу. Какие бывают размеры визит yo'pti. Har xil razmerlari bor. Asosiy, например, в Японии стандартный размер визитки 91 ga 55 mm deyapti. Стандартный формат deyapti. Европейский визитки Европа uchun esa 85 ga 55 mm. Rossiya визитки esa 90 ga 50 mm. Ko'ribsizlarmi, mana. Shu yerda xohlagancha sanab olamiz. Deylik bize, ну, Yevropa emas, Rossiyski, ну, SNG'ni oladigan bo'lsak, 90 ga 50 mm ekan. Bu degani 9 ga 5 cm. Photoshopga o'tamiz, create new, bu yerda pixelsni millimetr qilamiz. Mana buni 90 ya 50. Mana orientatsiya уже gorizontalni bo'lib qoldi, 72 ni turaversin. Create. Mana o'zidan razmer tayyor. I plus sizlarga hozir bitta narsa o'rgataman. Bu Yevropaniki. Mana. Bu yerda asosiy deyapti, vizitkani mana bunaqa qilib kesib olinadi. Bunaqasi 90 i 55. Iloji boricha buni o'zi biz sizlar bilan yasayotgan vaqtimizda o'zi kesilishi haqida o'ylashimiz kerak. Bu qanday bo'ladi desa, 90 mm i 50 mm vizitkani o'zining razmeri. Pechat qilingandan keyin, qirqib olingandan keyin aynan mana shu razmer bizda qolishi kerak. Bu uchun nima qilamiz? 5 mm, ya'ni yarim santimetr ortiqchasini olishimiz kerak. 95 ga 55 qilamiz. Ana endi yaqinlashtiramiz. Ctrl 0 ni bosamiz. Ekran katta bo'ladi. Demak, birinchi qiladigan ishimiz sizlar bilan rules deydi, ya'ni lineykani chiqarishimiz kerak. Bu uchun Ctrl ni bosib turgan holatda R ni bosamiz mana. Mana bu yerdan uni lineyka chiqdi. Yoki view ga o'tamiz. Mana bu yerda rulers bor. Ochamiz. Ketdi. Yaqinlashtiradigan bo'lsak, mana bu yerda mana qarasak 0 turibdi mana. 0 i bunaqasida ham 0 1 2 ketadi. Mana. 2 ta 0 birlashdi mana 0 0 i 1. Mana ustiga mishkana 10 knopkasini bosamiz, millimetrs mana millimetr turadi. Demak, bizga 95 olgan bo'lsak, mana bunaqa joydan olib kelib turib, mana 5 mm ga yuboramiz. Mana 5 mm bo'lganda 5 mm mana razmer oldik. Endi
Xuddi shunday tepadan pastga 5 mm tushiramiz. Mana 5 mm tushdi. Xuddi shu narsani yana davom ettiramiz. 55 mana 55 mm. 55 mm tugadi. Biz qayerga ketirishimiz kerak? 50-chi 50 mm tugatishimiz kerak. 50 mm. Yana 0'dan 5 mm. Bu bor, kerak emas. Mana bu tomon tayyor bo'ldi. Endi esa bu tomon. 95'da tugashi kerak edi. Nima uchundir? 95'da emas, 90 4.5'dan tugayapti. Qanaqadir ashib kelgan bo'lishi mumkin. U qiziq emas. Biz 90 mm maydalab to'xtatamiz. Mana. Hoppa. Mana tayyor bizda razmer bo'ldi. Mana bu joylari kesilib tashlanadi. Ya mana bu joylari kesib tashlanganda vizitkani o'zi mana bu qoladi mana. Mana buni ichi 90 mm i 50 mm. Bu 5 cm 5 mm ortiqchasi bilan turibdi. Demak, end lock qilishimiz kerak. Mana bo'ladim. Bo'lmas ekan. Rules cancel. Demak, eslarsa bo'lsa, mana bu properties aknosini aytgan edim. Ya'ni qaysi instrument tanlasangiz, mana shu yerda o'sha instrumentni funksiyasini chiqaradi. Hozir bizda oddiy bu document antidelet degan dokumentimiz ochib turibdi. Aynan mana shu dokumentni bizda opsiyasi turibdi mana. Fill white turibdi, delete transparent desak mana qilib bo'ladi. Black qilsak mana black, white 8 bit channel. Bu narsa 8 bit turaversin sizlarda, chunki mana bu 16 bit channel bo'lishi uchun sizni monitoringiz ham 16 bit channels ko'tarish kerak. 32 qilsangiz 32 bo'lishi kerak. Mana bunaqa monitorlar kam, qimmat, juda qimmat turadi. RGB color turaveradi. Orientatsiya i mana. Mana ko'rasizlar, 94 9 turgan ekanda, masalan 95 bo'lishi kerak edi mana. 95 mana. 55 00. Mana endi yaqinlashtiramiz. Qani? Bar bo'lmadi. Uni bir keyinchalik ko'rish kerak ekan. Demak, image size pixels millimetr. Mana 94 9 95 55. Mana buni o'chirish kerak. Aytgancha qulfni o'chiramiz. 95 mm. Mana. Qulfni o'chirdik, mana endi okay. Endi o'zgardi deb o'ylayman. Atak buncha muhim narsa emas, o'zgarmas ekan. Demak, ketdi. Endi biz vizitkani boshlashimiz kerak. Birinchi o'rinda rangini aniqlaymiz. Qanaqa bo'lish kerak? Mana bu o'xshagan ko'k, ko'k bo'lishi mumkin, yashil. Ну, agarda qizil, bagatti kerak desa, qora tilla rangni ishlatasiz. Bu birinchi o'rinda uje rangni tanlashimiz kerak. Ranglarni qo'shishni, aralashtirishni o'rganishimiz kerak. Bu uchun qanday qilamiz desa, mana bu chiroyli ekan. Mana bu ham chiroyli ekan. Tipa kashlyakka o'xshab turibdi. Mana shunda ideyalar qilib olib turib ketaveramiz. Deylik, mana bu yerga o'tamiz. Sizga yana bir narsa o'rgataman. Adobe deb yozamiz. Adobe Color. Adobe Color TMS deyman. TMS deb yozamiz. Kartinkaga o'tamiz. Sizlarga mana tayyor ranglar preslarini chiqarib beradi. Qanaqa ranglar bir-bir bilan qo'shilib ketadi. Deylik, mana bu rangni olamiz. Keyinlab black deymiz. Black. Qora rang bilan qanaqa ranglar yeb ketishi. Mana. Bu motion design uchun ishlatiladigan ranglarning turi. Aynan mana shu ranglardan foydalanishimiz mumkin. Tekstlarni misol uchun tekstini olib mana bunaqa rangda, fonni mana bunaqa, mana shunday qilib ishlatishimiz mumkin. Bu uchun olamiz. Yoqadigan, o'zimizga yoqadiganini tanlab olishimiz kerak. Bu ranglarni preset deydi, ya'ni o'zingiz uchun ranglarni tanlab olasiz. Mana bu kap prost olamiz, mishkan knopkasini bosib kopirovat qilamiz i angra tashlaymiz. Zo'rlashtiramiz. Alt eslatib o'taman, uzoqlashtirish va yaqinlashtirish altni bosib turasiz, probel nomidagi alt hamda mishkani o'rtasini orqaga tavlasangiz orqaga ketadi, oldinga tavlasangiz oldinga ketadi. Mana bu
yanında bitta bossamiz, mana bu yerda transform parametrlari ochildi. Hamda sekin mana shunday tortamiz, o'zi keladi. Proportsionalni keladi. Shiftni bosib tursangiz, har xil anaqa bo'lishi mumkin. Chunki yo'qotmas kerak. Ana endi ana. Sizlarga ana shu yerda hozir endi sizlarga nimani o'rgataman. Oddiy sloy bilan oddiy sloy bilan smart obyektni farqini tushuntiraman. Ya'ni smart obyekt eslarda bo'lsa, mana bunaqa logotipi bor, ya'ni bunaqa belgisi bor, fayl edi. Hop. Smart obyekt bilan oddiy obyektni farqi, smart obyektda siz любой время qo'shgan, bergan effektlaringizni, bergan parametrlaringizni xohlaganingizda o'zgartirishingiz mumkin. Oddiy sloy desa unaqa iloji yo'q. Deylik, mana ikkita sloyimiz, ikkita bir xil sloyimiz bor. Yuqoridagisini o'chiramiz, mana buni oddiy sloyga aylantiramiz. U oddiy sloyga aylantirish uchun mishkani o'ng knopkasini bosamiz. Mana ustiga bosamiz, mishkani o'ng knopkasini bossak, yozuvga bosamiz. Rasmiga emas, rasmiga bossak mana bunaqa bo'lib qoladi, boshqa narsalar chiqadi. Mana bu layer 1 yozilgan joyga mishkani o'ng knopkasini bosamiz. Convert to smart obyekt turibdi i convert to layers. Deydi mana oddiy layerga aylandi. Bunaqa ichkari kirib o'tirmaslik uchun prosta sloyni tanlaymiz. E knopkasini bosamiz. Ya'ni bizaga mana bu yerda panel instrumentlardan lastikka o'tadi mana. Eraser tool. Ya'ni o'chirg'ich. Mana shuni bosamiz. Mana bu sloyimizni tanlab turib ustiga bir mana bunaqa bosishimizga ruxsat bermaydi, chunki bu smart obyekt deydi. Ya'ni uni o'chirishning iloji yo'q deydi. Mana shu paytda bitta mishkani chap knopkasini bosadigan bo'lsak, bu sizga ogohlantirish beradi. Ya'ni bu deydi smart obyekt. Agar hozir mana bu lastikni ishlatadigan bo'lsang, oddiy obyektga aylanadi. Rozimsan deydi. Dan bosamiz, mana oddiy obyektga aylandi. Mana bu smart obyekt va bu oddiy sloy bo'ldi. Endi ana bu eraser tool, mana hali ham shu instrument turibdi menda. Altni bosadigan bo'lsak, mishkani o'ng knopkasini bosamiz. Mishkani o'ng knopkasini bosgandan keyin mana bunaqa nima deydi buni? Logotip yoki mana bunday parametr chiqdi. Mishkamizni o'ng tomonga olib boradigan bo'lsak, diametr, ya'ni razmeri chap tomonga ketsa kichrayadi, uzoq o'ng tomonga ketsa uzoq katta bo'ladi. Ya'ni eraser tool, o'chirg'ich yoki chizg'ichni elastikni razmeri mishka altni bosib turib, mishkani o'ng knopkasini bosib turgan holatimizda yubormasdan o'ngga chapga yuboradigan olib boradigan bo'lsak, razmeri kichrayadi va kattalashadi. Tepaga va pastga tushiradigan bo'lsak, hardness, ya'ni jostkis deydi. Jostkisi mana o'zi rasmdan bilinib turibdi, jostkisi qanchalik darajada 100% bo'ladi hamda yumshoq bo'ladi. Mana shu narsalarni o'zgartirishingiz mumkin. Yoki mana bu yerda bossangiz, xuddi shu narsa chiqadi mana. Size and hardness. Mana ishoyga qo'ydik. Yoki mishkani o'ng knopkasini prosta bossangiz, mana bu yerda ham xuddi o'sha instrument chiqadi. Ko'rasizmi, bitta instrumentni o'zi har xil usullar bilan qilishingiz mumkin. O'zingizga udobni usulini tanlab olib qilaverasiz. Endi ya'ni obyektga o'tamiz. Agarda oddiy obyektni yaqinlashtiradigan bo'lsak, mana kichraytirdik. Intern bu uchun mana oddiy obyektimizni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ng mishkani olib kelsak, burchakka mana bunaqa belgiga aylanadi. Bitta bossangiz bu sloyni transformatsiyasi o'tadi, ya'ni transformatsiya qilish parametrlarga o'tadi. Yoki escape bosamiz, escape ni bosamiz, admin bo'ladi. Yoki prosta sloyni o'zini tanlab turib, xuddi shu narsa control ni bosib turib, T ni bossak ham xuddi shu narsa bo'ladi. Agarda sizga sloyingiz bosgan paytingiz, mana sloyni ustini tanladik, mana bu chiziqlar ko'rinmayotgan bo'lsa, mana bu yerda yuqorida show transform controls degani bor, o'chirsangiz mana yo'q qoladi. Mana bu o'chib qolgan bo'lsa agar, mana bu yerda sizga ko'rinmaydi u narsa. Qanaqa paydo bo'laman deysiz. Mana shu paytda control T ni bossangiz mana chiqadi, paydo bo'ladi. Eskani bossangiz yo'q qoladi. Yo'q. Har doim ko'rinib turishi kerak desangiz, sloyni tanlaymiz, yoki bu sloyda ham emas gap. Mana bu instrument tanlaganimizdan so'ng show transform controls degani bor. Mana shunga bosamiz. Mana endi paydo bo'ldi, ko'rindi. Ikkinchisi bor, mana bu yerda sloylaringiz ko'payib ketganda, mana bu yerda avto select ni yoqib qo'yasiz, o'zi tanlaydi avtomatik. Mana bu yerda. Mana bu yerda sloylaringiz ko'payib ketgan vaqtda, deylik sloylar 4-5 ta bo'lib ketgan paytda, mana bu yerda
qaysi sloyingiz tanlangan bo'lsa, faqatgina o'shani tanlashingiz mumkin. Agar mana bu auto select o'chirilgan bo'lsa, auto select yoniq bo'lsa, mana bu yerda sloylar ko'p bo'lsa, qaysi sloyga bo'lsangiz, o'shani tanlaydi avtomatikki. Aynan mana shu narsa ikkalas. Bu layer layerni tanlaydi. Mana bu yerda gruppa ochgan bo'lsangiz, keyin gruppani tanlaydi. Keyinchalik ko'rib o'tamiz buni ham. Xudo xolasa. Demak, show transform controls buni tanlaganimizdan so'ng, mana bu bosadigan bo'lsak, pula asosan obyektni o'rtaga, ya'ni align deydi buni. 2-3 ta obyekt bo'lgan paytda mana shuni birlashtirishimiz mumkin. Buni keyinroq ko'rsataman. Demak, bitta mana bu knopkasiga bosamiz. Mana bu yerda parametrlarimiz o'zgardi. Interpolyatsiya va shunga o'xshagan narsalar. Kichraytiramiz. Bu oddiy obyekt. Kichraytirib, enter bosamiz. Endi yaqinlashtirgan bo'lsak, katchisi yo'q qoldi, ko'rasizmi? Katchisi yo'q uji. Qayta buni katta qiladigan bo'lsak, o'sha razmerda mana nima ahvolga kelib qoldi. Ya'ni katchisi yo'q qoldi. Rastra obyekt shunaqa bo'ladi. Nu rastra emas, nu oddiy sloy shunaqa bo'ladi. Endi smart obyektga xuddi shu usulni qo'llaymiz. Ya'ni buni ham kichraytiramiz. Kichraytirdik. Yaqinlashtiramiz. Mana, yana katta qilsak o'zini katchi sifatida turibdi, ko'ryapsizlarmi? Mana, katchisi yo'qolmadi. Mana bunda esa yo'qoldi. Ya'ni oddiy sloy bilan smart obyektni farqi mana shunda, ya'ni katchisi yo'qolmaydi. Bunaqa narsalar qilish uchun prosta control mana bu yerga qaytib o'tamiz. Control C yoki copy-paste qilamiz. Photoshopga o'tamiz, buni ham mudal qilib Control N ni bosamiz. Yangi sloy ochish parametrlari paydo bo'ladi. New document yoki file new bosamiz. File mana bu yerga chiqish kerak edi. File new document ko'rinishi kerak edi, bu o'xshamadi. Control N ni bosamiz. Qaysir kunga bosilib qoldim deyman. Kapravat. Control N. İşlemeyipti. Nimadir buzilib qoldi. Al. Hoş. CGM Creative Hana. Şahır yorga. İşleme yaptı ya. Eğer işleme yapsa, bug bu kola diyen bulsa, aynen maşı usulünü kola ise yani, kırıp çıkışız kere boladı. Yana ikinci marta ham qabul urinib ko'ramiz, chiqmayapti. Bu uchun endi shunaqa vaziyat bo'ladigan bo'lsa, dispetcher zadachaga o'tamiz. Dispetcher zadachani ochasizlar, mana bu yerda Adobe Photoshop turibdi mana. Fonovi protsess. Protsessni yaz zadacha qilamiz. Okay, ketdi. Endi qaytib ochamiz. Mana kirdi. Mana shunaqa buglar bo'lib qolishi mumkin. Kompyuterni o'chirib yoqmang yoki umuman programmani o'zini udalt qilib qayta usunif qilaman demang. Bu unaqa katta ashibka yoki qo'rqinchli narsa emas. Menda oldinlar shunaqa bo'lardi. Endi o'rganayotgan paytlar mana shunaqa ashibka bo'lsa tushunmardim-u, udalt qilib usunif qilib yana shunaqa o'tirardim. Demak, keyingisiga o'tamiz. File new. Mana. Mana bu yerda your record items degani bor, ya'ni birinchi turgani aynan mana bu yerda kopya qilganimiz, copy-paste qilganimiz mana razmeri turibdi. 678 ga 336. I xuddi shu yerda mana o'sha narsa turibdi. Ya'ni buffer adminga kopya qilgan razmeri mana bu yerda turadi, paydo bo'ladi. Birinchi bor create qilamiz. Prosta state qilamiz. Mana tayyor turibdi. Endi biz vizitkamiz uchun mana bu ranglardan foydalanamiz. Boshqalar chalg'itmaslik uchun prosta vizit qilamiz. I o'rgatmam mana. Demak, ana hozir bizga shunaqa vazifa tushib qoldi. Nima qilishimiz kerak? Mana. Mana bu rasmdan o'zim bilan chalg'itmasligi uchun mana buni faqat o'zini qoldirib qolganini o'chirib tashlash kerak. Bu uchun oson usuli. Mana ikkinchi instrument bor mana bu yerda. Mana rectangular marker tool degani bor. Garage klavish M, ya'ni M harfi. Mana turibdi mana M harfi. Ustiga bitta bosamiz, M harfini tanlaymiz. Ustiga bosib turadigan bo'lsangiz, rectangular marker tool bu yerda boshqa-boshqa shakllarni ko'rsatadi. Aylana,
bitta piksel i gorizontal i vertikal bitta pikseldan turadi. Bizga hozircha mana bu kerak. I yuqorida aynan mana shu parametr instrumentni parametrlari chiqdi mana. Birinchisi mana bu yerda bu presetlari, hali biz preset o'rnatmaganmiz. Ikkinchisi new selection, ya'ni oddiy select. Add to selection, ya'ni selection mana bu tanlaganingizga dopolnitelni yana qo'shasiz. Mana bu bo'lsa degan bo'lsangiz, mana plus bo'ladi mana. Yana qo'shib boraveramiz. Control ni bosib turib D ni bosadigan bo'lsak, videoni o'chadi. Ya'ni bu hozir videolet qilib oldi. Mana bu yerda o'tamiz. Mana bu yerda bor edi. Control D degan. Mana bu yerda select ga o'tamiz. Mana selectdan so'ng D select bor, ya'ni admin qilish. Ya'ni mana bunga qaytib o'tkazamiz, bosamiz. Mana videoni tayyor bo'ldi. Mana bu razmerni olamiz, mana. Tanladik. Bunisi vычитание deydi, ya'ni subtract to from selection. Ya'ni mana bu chizganimizdan qaysidir ortiqcha olib qo'yganmiz, o'shani olib tashlash kerak. Mana bu joyi delik ortiqcha. Tanlab turib, mana buni qiladigan bo'lsak, mana bu kesgan joyimizni olib tashlaydi mana. I mana buni ham xuddi boshida mana oldik. Ortiqcha joylarni olib tashladi mana. Ya'ni tayyor mana chiroyli videoleni bo'ldi. Bunisi esa ikkitasini o'rtasini qoldiradi, ya'ni ikkita selectionni o'rtasini qoldiradi. Deylik, mana buni qilamiz hozir. Mana aynan mana ikkita selectionning o'rtasi qoldi mana ko'rasizlarmi? Demak, bizda har doim iloji bo'lsa mana bunda tursin. Instrumentlarimiz mana bunda tursin. Mana sizlarga hozir o'rgataman. Mana bu feather esa mana bu granitsani yumshoqligi. Boya ko'rsatdim sizlarga. Control D ni bosaman, videoni o'chirdim. Eraser tool'ga o'taman, ya'ni o'chirg'ichga o'taman. Feather degani mana bu hardness, ya'ni mana qanchalik feathers ko'p bo'lsa, shuncha granitsasi yumshoq bo'ladi. Feather 0 turgan bo'lsa, mana bunaqa granitsasi jostga bo'ladi. Shuning uchun sizga hozir agarda bizaga hozir jostki granitsami yoki yumshoqmi farqi bo'lmasa, unga tegib o'tirmaysiz, ya'ni featherga tegib o'tirmaysiz. Anti-aliasing qo'yish shart emas, bu feather yo'qandan keyin ishlaydi. Style ham turaversin. Bularga tegish shart emas. Bo'ldi, endi maslaga mana bu narsalarni garaj klavishlarini o'rgataman. Doimo menga turishi kerak instrumentimiz. Videolet qildik. Bizaga yana qo'shimcha mana bu joyni ham qo'shish kerak ekan, keyin bilib qoldik. Nima qilamiz desa, mana bu o'tib bosib o'tirgandan ko'ra, prosta shift ni bosamiz. Shift ni bosganimizda instrumentimiz oldida plus paydo bo'ldi. Qarasalar, mana shift ni olib yubordim. Qaytib bossam, mana plus paydo bo'ldi. Bu degani plus qo'shamiz mana. Ya'ni mana bu instrumentga o'tdi mana avtomatik. Shift ni yuboraman. Shift ni bosaman, bunga paydo bo'ladi, yana qaytib yuborsam mana joyiga qaytadi. Alt ni bosadigan bo'lsangiz, mirs bo'ldi, ko'rasiz? Mana 3-chi instrumentga o'tdi. Mana qaytib o'tadi, mana o'zi o'tdi. Mana alt ni bosamiz, shunga o'tadi. Kesib yo'qotamiz. Mana hoppa, bo'ldi. Ya'ni joyiga qaytdi. Bo'ldi. Endi videolet qilganimizdan so'ng, mana bu slide tanlaymiz. Slide har doim aniq bo'lish kerak, ya'ni tanlagan bo'lishingiz kerak. Slide'imiz tanlab turamiz. Prosta mana bu instrument tanlagan holatimizda agarda videolenni qilgan joyimizga olib keladigan bo'lsak, mana ichiga olib keladigan bo'lsak, zinachogimiz o'zgardi. Ya'ni faqatgina bosib turib, ana mishkani chap kropkasini bosib turib yuritadigan bo'lsak, faqatgina mana shu videolet qilgan joyimizni yuritishimiz mumkin mana. Endi shunday vaziyat bo'ladi, mana bu videolet qilgan joyimizni o'sha sloyddan qoparib, ya'ni chiqarib olishimiz kerak bo'lsa, mana bu yerda prosta instrument move tool ni olamiz. Prosta ani yuritadigan bo'lsak, ko'rasizlar mana. Kesib olgan joyimizni chiqarib oldik. Lekin bu hali ham mana shu sloydda bo'lib turibdi. Buni alohida sloy qilib olib, xohlaganimizda ishlatmoqchi bo'ladigan bo'lsak, Ctrl Z ni bosamiz. Mana bu instrument tanladigan bo'lsak, yana shunaqa bo'ldi. Yuqoriga aytadigan bo'lsak, mana qilib bo'ladi. Ya'ni plus qo'shishingiz mumkin qo'shimcha. Birdan bosib yuboradigan bo'lsangiz, bu yo'qolib, mana bu yerda yangi paydo bo'ladi. Bunaqa paytda Ctrl Z ni bosamiz, orqaga qaytadi mana. Endi mana bu sloyddan buni kesib olib, yangi sloyga chiqarishimiz kerak. Bu uchun prosta olib turib Ctrl X ni bosamiz va Ctrl V ni bosamiz. Ya'ni mana ikkinchi sloy paydo bo'ldi, ya'ni bu sloyddan mana bu joyini qirqib olib yangi sloyga tashlab qo'ydi. Lekin shunday vaziyatlar paydo bo'ladiki, sizlarimiz mana optlarimiz shunaqa ko'p bo'lgan, sizda ham hali bo'ladi. Ya'ni mana shu joydan kesib oldikmi, xuddi mana shu joyni o'ziga yana qaytib yangi sloyda mana shu joyga tushirishimiz kerak. Bu uchun Ctrl X ni bosamiz. Endi Ctrl V ni bosib Ctrl Shift
V'ni bosadigan bo'lsak, aynan mana shu joyga qaytib tushadi mana. O'sha joyga tushdi. Lekin addini silay bo'lib tushdi mana. Ko'zini ko'zga bosadigan bo'lsak o'chadi. Buni endi udalit qilamiz. I mana paydo bo'ldi mana. Bemalol kesib oldik. Ya'ni boshqa fayldan mana shunday kesib olish mana shunday usul bilan bo'ladi. Endi mana bu ko'zni og'ritadi mana bu oqqa qarab turib ham qilsangiz ko'z rangi o'zgarib, mana bu yerda rangini o'zgartirishi mumkin. Shu uchun nima qilamiz? Prosta mana bu yerda instrument G ni bosadigan bo'lsak, zalivkaga o'tadi mana. Paint bucket tool degani. Ya'ni ruschasi zalivka. Bosib turadigan bo'lsak, mana gradient tool, paint bucket tool va 3D material drop tool. Ya'ni buni oldingi darsda mancha ko'rgandik. Endi gradient esa gradient emas, paint bucket toolni olamiz. Mana bu yerda esa rangni iloji boricha seray qilib, yumshoqroq qilishimiz kerak. I o'qib tashlaymiz mana. Endi ko'zimiz og'rimaydi. Demak, ranglar bizda tayyor. Buni o'zgartirib yormaslik uchun suv ichayni, prosta razmerni kattaroq qilamiz. Mana hozir agarda slime tanlaymiz, xuddi manga o'xshagan prosta shunday splashni katta qilmoqchi bo'lsangiz, lekin mana buni bostirsangiz faqat bir tomonga katta bo'ladi. Ikki tomonga ham proporsionalni bir xil katta bo'lishini xohlasangiz, mishkani olib kelamiz. Bitta bosamiz. Altni bosib turgan holatimizda altni bosib turamiz. Alt probelni oldidagi katta qiladigan bo'lsak, mana ikkalasi ham bir xil mana katta bo'ldi. Mana tayyor. Sal kachsa bosaydi, mana atak rang asosiy borizdi. Endi bu sloyni olib turib, mana bu yerda qulfga bitta bosadigan bo'lsak, sloyimiz qulflandi. Ya'ni hech qanaqa siz tanlab turib buni sulchayni joyiga o'zgartira olmaysiz. Sloylar ko'payib ketgan vaqtda mana shuni qulflab qo'ysangiz, bilmasdan turib o'zgartirib yora olmaysiz joyini. Endi keyingisiga vizitga o'tamiz. Birinchi qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Fonni o'g'irlashimiz kerak. Deylik biz sayohatchi kompaniya mana. Orqasiga mana bu sloyimizni mana yer sharini rasmini tashlashimiz kerak. Ikkalini mana qilamiz uni. Trainer. Men deydi trainerman. Qarochi, keldi sizga zakachik. Men trainerman. Trenajyor zalimda odamlar kelib tirof qiladi, men ularga vizitka berishim kerak. Men ularni xususiy trenerga aylanishi mumkin deydi. Bu paytda qanday qilamiz desiz? Men shunga stilla qilib berishimiz kerak. Bo'ldi, boshqa ma'lumot ayta olmadi. Umuman bilmadim dedi. Endi olamizda yo. Fonga iloji boricha ana u sport turi nima derdi? Chiqa figurasini reklama qiladi-yu. Bodybuildingmi? Ha, bodybuilding. Bodybuilding mana. Kimdir poyis beribdi. Endi mana shu yerdan zo'rni tanlab olishimiz kerak-da. Tipa oddiy, chiroyliroq. Uni olamiz. Nima qilamiz desa, Photoshopni ochamiz, kopya qilganim, Ctrl V ni bosamiz, vstavit qilamiz. Kichraytiramiz. Mana. Iskizim ham naqa chiqadi-yu. Nima bo'lmaydi? Qaysisi bilmaydi. Demak, buni ham lekin mana prop qilib ko'rishimiz mumkin. Prosta olamizda convert to smart obyekt qilamiz. Lekin baribir SS yo'qolar ekan. Demak, mana bu yerlarda kesiladi. Foniga qaraymiz. Foni mana oddiy seri gradient. Prosta olib turib, endi bu yerda bosamiz. Yangi sloy ochayotganimizda mana bu yerda sloyni tanlaymiz. Aynan mana shu tanlagan sloyimizni ustida yangi sloy paydo bo'ladi. Agar mana bu sloyni tanlasak, mana bu yerda mana create new layer degani bor, ya'ni yangi sloy ochish. Yangi sloy ochadigan bo'lsak, buni yuqoriga tashladi. Agarda background tanlaymiz, bitta sloy ochadigan bo'lsak, mana bu sloyimiz pastga tashladi mana. Olamiz sloyni. G ni bosamiz, mana gradient bucket tool G. Agarda boshqa mana gradientga o'tib qolgan bo'lsa, mana bu ustiga bosib turamiz, mishkani chap qo'l qilsam bosib tursangiz, paint bucket toolga o'tadi.
Endi sizlarga mana bir rang bizga kerak. Qanaqa qilib olamiz desa, mana bir rangni, mana bir yerda tanlab ola olmaymiz, ko'zimiz yetmaydi yoki ko'zimiz bilan ola olmaymiz. Bu uchun nima qilish kerak desa, prosta mana instrument olganimizdan so'ng alt ni bosib turamiz. Alt ni bosib turamiz, bu instrumentimiz pipetkaga aylanadi. Pipetkaga aylangandan so'ng xohlagan joyimizni mana bitta bosadigan bo'lsak, aynan mana shu yerni rangini kopiya qilib oladi. Mana bu yerda rang o'zgardi, mana qizilga o'tkazaman. Mana shu yerga qarab turinglar. Altını bozup duramayın. Bitti bozsam ama bana bir yok boyutu alttan çizgi. Şimdi ise bana bu yenge açıkan slide'ımızda bitti bozsa diyen bozsa bana slide'ın töktü. Yani o şuna kadar slide'a boğulur. Şimdi ne kadarımız ise bana bunu fondan acıratıp oluşumuz gerek. Şimdi fondan acıratıp oluşumuzda bana bu instrument işletemiz. Yani quick selection tool. Bu hem instrument de özünü. Boya mana ko'rgan instrumentimizga o'xshagan mana parametrlar, xuddi o'sha parametrlar turibdi. Buni ham mana size, hardnesslari bor. Hardness iloji bor, 100% turaversa ham bo'laveradi. Endi alt ni bosib, mishkani o'ng knopkasini bosib, mana razmerini tanlaymiz. Endi esa bu yerda ham bitta zo'r instrument bor, sizlarga o'rgataman. Aynan faqat mana bu instrument yoki mana bu instrument tanlaganimizda chiqadi. Yo faqat mana bunda chiqar ekan. Mana bu yerda yuqorida yangi obyekt paydo bo'ldi. Select subject degani bor. Select subjectga bosadigan bo'lsak, aynan mana bu slide'ni tanlagan holatimizda mana bizaga tayyor mana bu obyektimizni videolet qilib berdi. Endi sizlar bilan keyingi instrumentni o'rgataman. Select and mask degani bor. Shunga o'tamiz. Mana bu yerda уже bizani рабочий пространствомiz o'zgarib ketdi. Mana bu narsalar turaveradi. Mana bu yerda instrumentlarimiz paydo bo'ldi. Yangi instrumentlar paydo bo'ldi. Refine edge brush tool, brush tool ana quick obyekt quick selection. Bular bizga shart emas, chunki uje obyektimiz videolet bo'ldi. Bularga tegib o'tirmaymiz, bunga tegmaymiz. Mana bu yerda o'tamiz. Birinchi parametr view mode. Show edge hech narsa ko'rsatmaydi. Show original jpeg real time refine, ya'ni real time da turaversin, view ga ko'tamiz. Bu original merging overlay olasiz mana bunaqa ko'rinishga o'tkazasiz. Mana bu instrument udobniroq, opacity mana aynan mana shu qizilni opacity. Olmay ishlatursa ham bo'ladi. Demak, nima bu, nima bu desa, ana bu tanlayotgan, videolet qilayotganimizning parametrlari, ya'ni fizzerni ochamiz. Mana ko'rasizlar, mana bu tanlayotgan mana bu granitsalarimiz fizzeri oshiradigan bo'lsak yumshoq bo'ladi. Iloji boricha ko'p emas, 0.2, 0.5 protsentla qilish kerak. Kontrast. Kontrast granitsani sal jostkiroq qiladi. I fizzerni ozgina oshiramiz, yumshoqroq bo'ldi. I smooth. Smooth bu amnaqa mana o'xshagan liniyalar, xunuk liniyalar bo'lsa, mana bu yerlarga o'xshagan smooth o'shani tekislaydi. Ular yo'qcha buni ham kamroq qilish kerak. Shift edge nesa orqaga o'zgartiradigan bo'lsak, ichkariga deydi, mana ichkariga kirib ketdi. Tashqariga qaraydimiz, tashqariga ketadi mana. Parametrlarga qarab, o'z ZDJ'siga qarab uni tanlaysiz. Okeyni bosamiz. Endi esa bizga uchun yangi instrument bu create mask yoki add layer mask. Bitta bosadigan bo'lsak, mana buni o'chiramiz, mana. Ya'ni obyektimizning foni bor edi, mana shu joyini maskaga tiqib yordik. Xohlasak, boshqa usulimiz bor edi, ya'ni eraser toolga bosib o'chiradigan bo'lsak edi, birinchidan bu obyektimiz oddiy obyektga aylanardi, smart obyektga yo'qolardi. Keyin ikkinchi plus minusi eraser tool, ya'ni o'chirg'ich o'chirganda uni qaytib vasinavit qila olmaysiz, ya'ni control z bilan vasinavit qilishingiz mumkin. Maskada esa xohlagan vaqtda z vasinavit qilib, xohlagan vaqtda yana o'chirishingiz mumkin. Endi esa bu maskalar ishlash uchun sizlar bilan bizda mana bu instrument emas, yangi instrumentimiz, ya'ni brush tool bor, ya'ni B ni bosadigan bo'lsak o'chir oddiy qalam bu. Qalam bilan ishlaymiz. Buni ham xuddi shunday mishkani o'ng altni bosib turib, mishkani o'ng klopkasini bosadigan bo'lsak, razmer katta bo'lib ketgan ekan. Kichiroq qilamiz. Mana kichiroq bo'ldi. I maskada ishlatganimiz iloji boricha mana bu ranglarga e'tibor qilishimiz kerak, ya'ni oq va qora bo'lish kerak. Ya'ni oq bu qayerni ko'rsatish kerak? Ya'ni qayerni ko'rsatish kerak bo'lsa, uchinchi joyini ochadi. Qora esa yopadi. Bu uchun buni nagli ko'rinishi uchun yangi slide ochaman. Mana bu yerda rang purpurni tanlab turib, zalifkani olaman. To'kaman, bo'ldi mana. Endi buni keyinchalik udalt qilaman, bu yerda sizlarga ko'rsatish uchun. Maska. Olamiz. Agarda oq bo'ladigan bo'lsa, mana ko'rasizlarmi, yana qaytib vasinavit qilyapti, ya'ni boya kesib tashlagan joylarimizni yana qaytib vasinavit qildi. Ctrl Z ni bosib orqaga qaytaraman.
agar mana bu rangingiz mana qilib qo'ygan qora oq qilish uchun prosta D ni bosadigan bo'lsangiz, oddiy D kropkasini bosadigan bo'lsangiz, ranglarni zibros qiladi, ya'ni qora oq standartiga o'tadi. Qora bu yoshintirish uchun ishlatiladi. Demak, mana bunaqa instrument bo'lib qoladigan bo'lsa, mana bu yerda e'tibor qilinglar, mana bu oq bilan belgilangan mana bu maskamizni tanlashimiz kerak. Endi esa kist bilan mana bunaqa ortiqcha joylarini o'chiramiz, ya'ni qora rang bilan mana keraksiz bunaqa ortiqcha qolib ketgan axlat joylarini o'chiramiz, mana qo'lni oralarini o'chiramiz. Mana tayyor. Bo'ldi. Buni endi udalt qilamiz. Mana bu ular qolib ketdi-yu desa, unga e'tibor qilmanglar iloji boricha, chunki vizitga chiqqandan keyin mana ular kesib tashlanadi. Keyinroq biz o'zimiz ham kesib tashlashimiz mumkin. Yuzuncha muhim emas. Endi bodybuilding bo'lgandan keyin bu hamma tanani kachoq qilishga qiziqadi. Demak, olamiz, joylashtirdik. Endi esa nima qilamiz? Buniga ustiga yangi sloy ochamiz. Yo'q, sloy emas. Adjustment layer deydi. Mana bu yerda create new fill or adjustment layer. Create new fill deb, ya'ni polni to'kilgan solid color yoki gradient pattern bo'lishi mumkin yoki adjustment layer. Bunga ham bosib turadigan bo'lsak, bitta, ikkita, uchta, to'rtta guruhga chiqdi mana chiziqlar bilan belgilangan. Bizga hozir kerak bo'ladigani hue and saturation degani bor. Bosamiz. Mana bu yerda hue and saturation tanlaymiz. Saturationni mana tushiramiz. Ya'ni saturations. Iloji bor sal ozgina mana qaramiz, rangi qoladi. Demak, hozir men sizlarga bitta narsa o'rgataman. Mana bu hozir ochgan sloyimiz adjustment layer deydi. Ya'ni o'zi turgan sloyni dagi pastdagi barcha sloylarga mana bu yerda qanaqa rang ishlaydi, nima effektni bersangiz, hammasi o'sha pastda turgan sloylarda ishlaydi. Agarda yo'q, shunday vaziyatlar bo'ladi, faqatgina mana shu gavdaga ishlatishim kerak mana bu adjustment layerni desangiz, prosta mana bu sloyni tanlaymiz, mishkani olib kelib turib, mana bu ikkalasini o'rtasiga, ya'ni qaysi sloyga yopishtirishimiz kerak bo'lgan sloy ustiga turish kerak mana bu olib kelib turib, mishkani ikkalasini o'rtasiga qo'yganda alt knopkasini bosib turamiz, znachok o'zgardi. Mana oppa. Ya'ni mana bu sloyimiz faqatgina mana bu sloyga preminent qiladi. Buni nagli ko'rinish uchun mana bu sloyni duplikat qilaman. Ctrl G ni bosadigan bo'lsangiz, ikkita bo'ladi mana. Kopiyasi paydo bo'ldi. Buni olib turib, mana bu yerga o'tkazaman. Mana. Ikkita sloy bo'ldi. Ya'ni mana bu sloyimiz faqat birinchisiga, ya'ni mana bu saturation o'lgan sloyga tegishli. Agarda yana alt ni bosib turib, olib keladigan bo'lsak, mana strelka urib turibdi, o'chirish. Ikkalasiga ham ishladi, ko'rdingizmi? Yo'q, mana faqat mana bu bittasiga ishlash kerak desangiz, bitta qo'yasiz, mana bunga ishlaydi. Bunga esa ishlamaydi. Tayyor bo'ldi, ana bu fonimiz tayyor bo'ldi. Mana bu yerda endi trenirovka qiladigan zalni nomi nima derdi? Men unaqa joylarga chiqmayman, shu uchun bilmayman desam bo'ladi. Yoki mana buni qo'ysak ham yaxshi bo'lar ekan. Bozorcha oldiniga mayli, orqasiga uni qo'yamiz. Prosa state qilib qo'yib, ko'zini o'chirib qo'yamiz, hamda qulflab qo'yamiz. Demak, endi bizga kerak bo'ladigan narsa shu trenajyorniy zal deymiz. Trenajyorniy zal. Trenajyorniy zal ekan, sal tilim ham aylanmaydi. Xo'p, demak, bitta chiroylisini tanlab olamiz. Gantel, shtangalar bor. Iloji boricha bu sal lyubitelskiy ekan. Faqat chiroyli ko'rinish kerakda, endi iloji boricha chiroylisini tanlab olishimiz kerak. Endi iloji boricha agar uni o'zini zalini rasmga olib kelsa, u gap yo'qna bo'ladi. Tipa mana bu bunaqa deylik, личный тренер. Endi qiz bola bilan turibdi-ku. Uncha nima emas. Bu chiroylisi ham yo'q. Translate Google ga o'taylikchi. Trenajyorniy zal. Gym ekan. Gym wallpaper mana.
Oh. O ne çıktı? Ya resim yok. Mailende fonga bo'lgani uchun mayli bo'yin olamiz endi nima qilardik? Amin olamiz. Demak qaranglar. Kopya qilamiz mana rasm tanlab turib kopirat karting qilamiz. Yo'q qilib turib state qilamiz. И сразу же convert to smart object. Aytiramiz. Mana state qildik, tushdi. Endi sizlarga zo'r narsa o'rgataman. Mana buni op slide tanlaymiz deb, mana bu yerda opacity'ni pasaytiradigan bo'lsak, mana bunaqa, ya'ni neprozrачность pasayadi. İle bunu tegmeyemez. Opacity'ni 100% kılıp durup yukarıya Black and White degenimi açamız. Sloy i bunu sloyunu bunu yamayla sloyunu çıramız. Bunu navarot saturation'ı görüşmesi gereken. Şimdi ben burada abstract deyimiz. Abstract. Sport. Bir imamın olup kopya kılalımız. Burada ligin. Aynen. Bu sete şeyimiz. Mana prosta ana joylash joyiga qaranglar. Mana bu gantelni pastroq pastiga tashladi. Mana orqasida turibdi. Buni endi prozrasi tushirilgan savol u ham ko'rinib turibdi. Agar 100% qiladigan bo'lsangiz ko'rinmaydi. 70-60 ta qiladigan bo'lsak ko'rinadi buni. Buni slide olamizda yo. Ozgina filtrga kiramiz. Filtrdan blur beramiz. Ya'ni ozgina xiralashtiramiz. Tipo dizayn berish uchun. Endi nimalarimizga qaytamiz. Mana bu yerda bu o'zi bizga mana bu joyi uchun kerak edi. Ya biz chiqib ketdimiz. Mayli. Demak, biz hozir mana bunaqa bitta abstrakt qo'yamiz, ya'ni mana bunaqa liniya. Bu qanaqa bo'ladi desam. O'zi mana bu kerak emas ekan. Olib tashlaymiz, kerak emas. I mana bu hyvan saturation ham kerak emas. Mana buni ochamiz. Buni olib turib, qulfni o'chiramiz va qulfga bosadigan bo'lsak o'chadi. Layer convert to smart object qilamiz. Buni kichraytiramiz. Endi esa, xo'p, demak, keyingi yangi slayd ochamiz. Sizlarga yangi instrumentni o'rgataman. Bu yerda mana bu polygon lasso tool'ga o'tamiz. Mana bir olib kelib bir dona mishkani bosamiz, chap knopkasini. Bu ham boyagi instrumentga o'xshagan, mana ko'rasizlarmi? Qo'shish, ayirish i ikkalasining o'rtasini qoldirish. Prosta mana bir olib kelib turib, mana qilamiz. Rulet yoqqanimiz uchun bizaga hozir yopishib qolyapti mana. Mishkangizni olib kelsangiz o'zi yopishib qoladi mana. Ko'rasizlarmi? Olib kelib ha, videolarni tayyor bo'ldi. Yangi slayd ochganimiz uchun prosta G'ni bosib turib, energiyani rangini tanlab turib, mana bunaqa qilaman. Xuddi shuni Ctrl J'ni bosib duplikat qilib, mana bu yerga qo'yamiz.
ilaç varsa vizit gelen AWS sıratlarda kalınadı çünkü ben rakip olsaydım kaç saat yok olmaydı. Bazı prostatak vizit gelen yasaşı organ etkilerimiz uçun. Bunu yapıp durmamız. Keyinçelik o da olası. Keyinçelik. Uzur. Keyinçelik o da olası. AWS sıratları organlarımızda, illüstratörde kalamız. Demek o zaman da ben rakip vaziyet bu kolu. Yani mana bu joy ikkita yashil chiziqni orasi ochiq qolib ketdi, ko'rinib turdi. Bu unaqa rangda ishlatishimiz kerak, mana bu yopib yorishimiz kerak. Kitob sloy tugab qolmagan bo'lganday bo'lishi kerak. Bu uchun olamizda yo, sloyimiz o'zini tanlab turib, B ni bosamiz, chizmaydi. Bu uchun endi smart obyektga o'tkazish kerak, smart obyektga qo'yish kerak deydi, lekin boshqa usulimiz bor bizani. Yangi sloy ochamiz, buni yuqorisidan i bunga prekripit qilmaymiz, chunki agar hozir prekripit qiladigan bo'lsak, mana bu pusto joylarga chizmaydi. Faqat mana shu sloyimizga chizish mumkin. Shuning uchun yuqorida turaveradi. B ni bosamiz, kist bo'ladi. Ya'ni eslatib o'taman, brush tool, alt ni bosib turadigan bo'lsak, rangni olamiz, kopya qilib, i prosto mana bu joyga chizib chiqamiz mana. Tayyor. Endi esa mana sloyimizga maska ochamiz. Maskamizni mana bu orqali mana bunday qilib chizamiz. Maskamiz tayyor. Endi esa hozir maska bilan o'chiradigan bo'lsak, ya'ni kistni olib turib, o'chiramiz. Mana o'chiradigan bo'lsak, mana maskaning ichidagini o'chiradi, tashqaridagi qolib ketadi. Bizga hozir tashqaridagi va tashqaridagi qolib ketgan axlatlarni o'chirib, ichkarini qoldirishimiz kerak. Bu uchun qanaqa qiladi desa, mana bu tanlagan videolinemizni, ya'ni videolinini invert qilishimiz kerak, ya'ni orqaga aylantirishimiz kerak. Bu uchun selectga o'tamiz. Mana inverse bor yoki garachi klavish Ctrl Shift I. Ctrl Shift I ni bosamiz. Ko'rasizmi, videolinemiz o'zgardi. Endi esa prosta kist bilan mana qilib o'chiradigan bo'lsak, mana o'chdi. Yana obyektimiz smart obyekt turibdi, uni yo'qotganimiz yo'q va yana ortiqcha joylar o'chib ketdi. X bosadigan bo'lsangiz, rangni o'zgartiradi. Ya'ni H ni bosadigan bo'lsangiz, mana rangga qarab turamiz. H ni bosadigan bo'lsangiz, rangimiz o'zgaradi. D zibros qiladi. Demak, mana bu deyo tayyor. Demak, bizga nima kerak edi? Trenajyor zal nomini yozamiz. Yoki lichni trener. Mana bu bunga ham iloji boricha mana bu sloyni tanlaymiz, ya'ni gantellarni tanlab turib, filter, blur, gaussian blur. Blur, gaussian blur. Ozgina blur beramiz. Berildi. Endi esa mana bu yerda lichni trener yozamiz. I bu uchun aytgancha ko'rsatish tizimidan chiqib qolibdi. Mana bu yerda yangi instrumentimiz bor. Horizontal type tool degan, ya'ni text. Buni garaj klavishi T harfi. T ni bosamiz. Shaxsiy trener deb yozamiz. Mana bu yerda endi mana bu tekstimiz tanlagan vaqtimizda mana bu yerda properties ga o'tamiz. Mana bu yerda barcha funksiyalari ya'ni chiqardi. Paragraf bor, mana bunaqa qildi. Ya'ni tekstingiz qanaqa yozilishi kerak. Mana bunaqa qiladigan bo'lsangiz, mana bu chiziqni tegizadigan bo'lsangiz, mana bunday turadi. Mana bu yerda esa charakterda shriftlarni tanlashingiz mumkin. Shaxsiy trener, mana bunaqa jiddiy, narsalar kerak-da. Faylimiz razmeri kichik bo'lgani uchun xira ko'rinib turibdi. Deylik, mana oldin taraf tayyor bo'ldi. Mana bunaqa narsalar. Yaxshi trener. Bu oddiy vizitka. Kechiring, hozir endi men oldinroq o'ylaganim yo'q. Qanaqa vizit kelsayman deb, shu uchun to'g'ri kelganday qilyapman. Ikkinchisi, xuddi shu narsani o'zini holsimizni mana bu yerda duplikat qilishimiz kerak edi. Bu uchun mana bu yerda instrument bor edi. Boshqa instrument. Demak,
iloji bo'lsa mana rangini o'zgartiramiz, mana bunaqa sariq qilamiz buni ham. Kontrol, mana bu yerda endi kontrol U ni bosadigan bo'lsak, ya'ni aynan sloyimiz o'zini hue and saturation chiqadi. Bu qanaqa bo'ladi desa, mana kontrol ni bosib sloyni tanlaymiz, kontrol U ni bosadigan bo'lsak, mana hue and saturation chiqdi. Mana bu yerda yaratadigan adjustment layerimizdan farqli tomoni, mana adjustment layerni tushiramiz va sloyimizga prekript qilamiz. И мы берде любое время өзгертілген болсак, мы бір насишіңіз и ранги. Демек, мы бірде мұмын ақыладыған болсак, кейін роғам любое время өзгертіршіңіз мүмкен қоғылыға ранги. Лекен, мы бұл слойын өзін талап тұрып, мұны өшіріп тұшай. Слойын өзін талап тұрып, контрол ұғыны болса деген болсам, бұл фақат кені бір марты ішілтілген нәрсе, бір марты қылас қайтып қыла алмайсыз. Енді сіз өзі qilayotgan ishingiz protsessingizni bir nechta qadam oldin уже finalni o'ylashingiz kerak, ya'ni keyinchalik yana ishim tushadimi yo'qmi. Ishim tushadigan bo'lsa, lucha adjustment layer bilan ham yaxshi. Bunga o'tish uchun layer tanlaymiz. Image adjustment i saturation bosadigan bo'lsak, aynan shu sloyni o'zini hue saturation chiqadi. Lekin bizga adjustment layer kerak, adjustment layer hue and saturation tanlaymiz. Endi esa mana ikkalasiga bir marta, bir ikki dona mana har bittasi uchun alohida mana qilib yopishtirib, yana bitta sazat qilib, yana buni ustiga bunday qo'shib qilib o'tirgandan ko'ra faylimizni nimasini razmerini katta qilgandan ko'ra mana bu sloyimizni o'zini tanlab turamiz, ya'ni hue and saturation tanlaymiz. Mana bu ikkita sloyimizni olamiz, mana shu ikkala sloyni rangini o'zgartirish kerak. Prosta Ctrl G ni bosadigan bo'lsak, bu ikkita sloyimizni olib gruppaga tiqib qo'yadi. Yoki mana buni avval o'chiramiz, yoki mana bu ikkalasini tanlaymiz shift bilan. Mana birinchisini tanladim, shift ni bosib turib mana bunga bosaman. Mana shu ikkalasini tanladi yoki kontrol bilan tanlaysiz, prosta ushlab turib gruppaga yoqib olib kelamiz, gruppani ichiga qo'yadi. Endi esa mana bu rangni hue and saturation gruppaga yopishtiramiz. Mana endi gruppani bemalol bitta o'zgartirish bilan ikkalasiga ham o'zgartirish kiritamiz. Qizil bo'l. Так нормально. Shaxsiy trener. Deylik oldin tomoni shunaqa bo'ldi. Sahrani tiqildik. Endi esa hammasini olib turib, mana olamiz shift, mana birinchi sloyni tanlaymiz, undan ham oxirgi sloyni shift bilan tanlaymiz, Ctrl G ni bosamiz, gruppaga kiradi. Oldin deymiz, oldin tomoni ketdi. Xuddi shu narsani o'zini duplikat qilamiz, Ctrl G ni bosamiz, orqa. Oldinni o'chiramiz, endi esa mana buni olib turamiz. Ikkalasini olamiz, gruppadagini i mana bunday qilamiz. Endi rasmini o'zgartiramiz. Rasmni ko'proq ochamiz, shtobi nima bo'lsin, nomerlar, kontaktlarni qo'yish uchun. Pastda mana orqasida tashlaymiz. Qayerlardir tushunmasalaringiz, yana qaytib ko'rishlaringiz mumkin yoki savol bersalaringiz, Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppaga savol bersalaringiz, javob beramiz. Ana. Xo'p, demak bizga mana bunaqa vaziyat kelib qoldi. Ya'ni mana bu rolda turibdi. Mana bir xil bo'ldi. Endi esa map orqasi qilib turibdi-yu, xuddi shuni bunaqa aylantirish kerak bo'lib qolsa, Ctrl T ni bosamiz, obyektimizga Ctrl T ni bosamiz, nechkina o'ng klapkasini bosadigan bo'lsak, ustiga olib kelib, flip gorizontal bor. Flip gorizontal bosadigan bo'lsak, mana bunaqa aylanadi. Mana endi yaxshi bo'ldi. Endi esa mana bu ortiqcha joyini olib tashlashimiz kerak, maska ochamiz. Mana bu sraz meni olamiz, meni olib turib, mana rulleska o'ziga avtomatik yopishadi. Prosta o'chirib chiqamiz. Qora rang bilan tashqaridagi narsani o'chirdik. Endi esa mana ikkalasini tanlaymiz yoki gruppani o'zini nomini tanlab Ctrl T ni bosamiz, mana bularni olib kelamiz. Mana. Endi esa mana bu sloyni tanlaymiz, ustidan yana bitta sloy ochamiz. Bu sloy bilan endi mana bu joylarni rangini olib chizamiz. Mana bu gradientdan chiqib ketmaslik uchun
Men bosamiz yana. Men talab mana qiladigan bo'lsak, mana bu joylar ochib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun endi esa Ctrl D ni bosib videolini o'chiramiz va bu lassoni tanlaymiz. Lasso bilan xuddi shunday yana chizamiz. Mana. Mana buni ichini hozir to'ldirishimiz kerak. Mana bu rangdan. Biroz olib turib, yangi slaydda Alt ni bosib turib kopya qilib olib chizamiz. Mana. Yiba bu joyni o'chirish kerak. Prosta L ni bosib yana uni tanlab Endi esa yana mana bu o'zimiz slime tanlab turib maskasida o'chiramiz. Bizga tayyorlama tushdi. Bunaqa, ya'ni alfa kanal bilan. Endi esa kontaktlarni olish uchun mana buni slime tanlaymiz-da-yu, mena bosib turib, ya'ni videolini olib turib, mana buni kopya qilamiz. Ctrl S, Ctrl C ni bosamiz. O'zimiz nima berib o'tib, Ctrl V ni bosamiz. Mana bu narsani tushirdi. Demak, İsmi kim ismi falonchi falonchi kontaktni danniladi tipa buni o'zi g'oz qachsa o'lib ketdi chunki razmer kichik fayl ochdim sizlar endi bu safar 95 ga nechidir qilmasdan turib iloji boricha 10 barobar ketdi ya'ni 950 ga 550 qilib ochsalaringiz qachsana proq bo'ladi pechat qilayotganingizda keyin razmer kichik qilib chiqarsa normal bo'ladi hozir bashi silishim Kaçsız pasayıp gitti, no mayli. Oylamam ben şunu. Slayın içine akıp korasıla dedim. Tamam. Demek ki ingisi falancı bu oldu. Telefon nömer. Yine kapıya kalamız. Telefon nömer. Hop. Gitti. Ben biraz merle bir kıl kalamız. Ne tayyor bo'ldi? 98 99 99 99 99 Buni qurib, mana buni talasangizda kichik bo'ladi.
prosta proporsional emas, oddiy bunday qaytarish uchun shiftni bosib turamiz, mana qilib chiratamiz. Mana nomer. A teper Instagram deydik. Instagramni shunaqa stilagini topish kerak. Instagram icon. Instagram icon. İloji varca mana olamiz. Download. Okay. Открыть папку. Mana ekan nomi Social Media Logos Icons degani, Social Media Logos Icons. I mana bu yerga o'tkazib, i mana bu yerda tashlaymiz. Ya'ni fayl ochiladi. Demak, Instagram tanlab Instagram olamiz. Set qilib endi esa mana buni qilamiz. Bu ko'rmay qoldi-ku desa, hozir masalan usulni o'rgataman. Qanaqa qilib ichini to'ldirish kerak. Ya'ni buni ham o'qartirish kerak. Xo'p, demak, mana buni tanlaymiz. Mana bu sloyimiz ekan. Ustiga buni mana bu sloyning tagida bitta sloy ochamiz. Mana bu sloyning tagida. Prosta mana bu olib kelib, mana bu sloyning tagida B ni bosamiz, kiss ni olib turib, D ni bosib, mana bu rangni oq qilib razmer kichiroq qilamiz. I chizamiz. Mana. Tayyor bo'ldi. I iloji boricha mana qilamiz. I ikkalasi bitta fayl qilamiz. Mana ikkalasini tanlab turamiz. Shu yerda sizlarga sloylarni birlashtirishni o'rgataman. Ya'ni ikkita sloyni bir dona qilish. Mana bu ustidagi qora bilan mana bu oq orqasiga chizgan sloyimizni tanlaymizda. Yo, kontrolni bosib ikkalasini tanladik. Ctrl E ni, ya'ni Ctrl E ni bosamiz. Elyordagi E bosdik, mana bir dona fayl bo'ldi. Olib kelamiz. Uni kopya qilamiz. Kopya qilish uchun mana bir raqamni tanlaymiz, mana tekst tanlaymiz-ku. Alt ni bosib tursangiz, mana znachok o'zgardi, ya'ni qora bilan oqqa o'zgardi. Prosta ushlab turib, nima turdi degan bo'lsangiz, prosta duplikat qiladi mana shu narsani. I bu yerda ham xuddi shunday ishlaydi. Yozamiz. Falonchi trener. Mana tayyor. Bu endi oddiy unaqa o'zimga yoqqani yo'q, to'g'risi bu oddiy nima bo'lib qoldi. Mana qadar prosta endi qo'shish nima qilish uchun fire particles deb yozamiz, ya'ni buni ham yana ham bezatish uchun. Endi sport bu olov nima deydi-yu shunaqa narsa. Prosta mana olov set qilamiz. Flip horizontal and vertical qilamiz mana. Prosta olib turamiz. Shiftni bosib tursak mana bunaqa yopishtiramiz. Endi esa mana bu sloyni tanlab turib, mana bu yerda normal degan joy bor. Mana shu normalni olib turib screen qilasizlar. Mana tipa olov yonib turibdi-da endi. Mana bunaqa qilsangiz ham bo'ladi, baribir kesib tashlagani uchun mana bunday qilamiz mana. Hozircha shu yerda dars o'tamiz, 1.5 soat bo'lib qoldi. Hozircha shu yerda tugataman. Keyingi darslarda yana boshqacharoq joyda, yana ham chiroyliroq nima yasash o'rganamiz. Chunki mana undan oldin undan ham chiroyli zo'r vizitka yasagan edim bir vaqtlar. Hozir shoshilibmi? Sal shoshilib, menimcha shunaqa bo'lib qoldi. Hozir sizlarga oldingi dars paytida yasagan vizitkamizni ko'rsataman. Ye. Mana. Mana bunaqa vizitka. Bunaqa har usullar ko'p. Qilsa bo'ladi bemalol. Qiyin emas. Demak, menimcha darslarga yoqdi degan umiddaman. Yana qanaqadir savollar bo'lsa, tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol so'rashlaringiz mumkin. Bemalol sizlarga javob beraman. Shuncha vaqt ko'rgan, agar ko'rgan bo'lsalaringiz, oxirigacha ko'rgan bo'lsalaringiz, kommentariyada ko'rdim deb yozinglar. Ya'ni kim oxirigacha ko'rgan bo'lsa, kommentariyada ko'rdim deb yozinglar. Men bilgan bo'laman, sizlar oxirigacha ko'ribdi bular degan. Nima bo'ladi? Keyingi videoda xudo xolasa sizlarni chiqaraman keyin. Ha, yana keyin bir ikkita narsani ko'rsatmoqchi edim. Bir ikkita savollar bo'lgan ekan, kommentariyalarda. Kanalda kommentariyalarda savollar bo'lgan, o'sha savollarga javob berishga harakat qilaman. Aka, darslar menga yoqdi. Portfolioni qanday yasashni ham o'rgating. Ha, portfolio yasashni o'rgatish mana qanaqa bo'ladi.
portfolio yasatish uchun mana bunaqa ishlarni qilaverasiz. Qilganlaringiz hammasini saqlanib qilib boravering, hamda Telegramga bitta guruh oching. Bizning guruhimiz bor, CGM Creative ga o'xshagan. Kanal ochasiz, kanalingizga har doim rasmlaringizni tashlab boravorasiz, ya'ni protsess ketaveradi. Men boshlagan vaqtlarimda portfolio jamchilik ham kerak emas edi. Shuning uchun yig'ishga uncha qiziqmaganman, shuning uchun hozir endi portfolio kerak bo'lib qoldi. Ну, o'shanday qilib yig'ib boraversalar, sharoit yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum aka, yangi darslik chiqaring, kutib qoling aka, iltimos. Uzr so'rayman barchalaringizdan, shunaqa darslar ko'p uzoq qolib ketayotgani uchun. Tekin ilovadan dars o'ting. Qanaqa o'tilik ilova, uncha tushunmadim mana shu kommentarini. Salom aka, 3-chi darsni chiqaring iltimos. Siz o'rgatgan holda ketyapman, boshqasiga tushuna olmadim. Albatta rahmat. Iloji bo'lsa qo'ldan kelgancha harakat qilyapman, oddiy sodda qilib tushuntirishga. Aka, ko'p gapirar ekansiz. Rahmat, ko'p. Video kurs juda ham tushunarli tayyorlanibdi. Rahmat sizga, arzimaydi. Yaxshi ma'lumotlar berildi, rahmat. Rahmat, juda keyinga aytirib tushuntiribsiz. Rahmat. Bosing gazini deyapsizlar. Aka, keyingi dars qachon joylaysiz? Gap yo'q, gap yo'q. Xo'p, aka zo'r chiqdi. Demak, barchalarga rahmat shu kommentariy yozganlaringiz uchun. Demak, hozircha 250 dona podpishchi bo'libdi bizda. Xudo xolasa shu ko'payib boramiz degan umiddaman. Demak, 250 dona podpishchi bor hamda uje monetizatsiya uchun 206 soat bo'libdi. Demak, keyingi nomas. Aber ko'rayotgandik. 79.5% ya'ni mana biroz qaraymiz. 79.5% odamlar biz podpiski ko'rayotgan ekan. Ya'ni sizlar obuna bo'lib qolishlaringizni so'rayman. Obuna bo'lib bizani ham qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Keyinchalik biza ham iloji bor, ya'ni bizdan iloji boricha ko'proq darsliklar chiqarishga harakat qilamiz. Sizlarning aktivliklaringizga qarab. Demak, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Xudo xolasa keyingi darsda yana boshqacharoq vizitga qilishman. Uje keyingi darsga yana nima ko'rish xohlasangiz kommentariy yozinglar, ungacha o'zim ham o'ylab ko'raman. Yaxshiroq narsalar yasashni boshlayveramiz. Tushunmagan joylaringizni Telegram guruhimizdan so'ranglar. Albatta javob beramiz. Yoki bo'lmasa, keyingi darsda videoni boshida aynan o'sha savollaringizga videoda ko'rsatib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.